O'lib ket. Ayma. Endi yotasan senga. Telegramga qo'yib Bahodir. Tentaklarga bilib qolgan deydi. Olaverim, uyalmasangiz. O'ling shunday hokim bo'lmang. Kuningizga yaraydi erta. Bu yaraymi? Ana shu kuningizga yaraydi erta. Yaraymi? Bundan soq. Ey. Bu barka o'ziga yaravasi. E, qoching. Ey. O'zingga yarava. O'ldirdingiz. Yaqin telefonda. Eri bilan bemalol erkaklarcha urushayotganlari bor. Oilalarda ko'ryapmiz. Eri ursa, erini urayotganlari bor. Eri bir narsa olsa, eriga narsa otayotganlari bor. Axir baraka topkurlar, u bir davrlarda ham bu bizni millatimizda onalarimiz bo'lgan edi. O'shalar ham kaltak yegan edi. Kaltak yeganda ham ketmon chopgan mana bundaqa kuvalda qo'ldan yegan edi-da. Ko'zlar mamataloq bo'lib ketgan edi. Qizim ko'zingga nima qildi desa, eshikka urib oldim der edi. Anu qo'ling singur urdi demas edi. Hozir o'shani aytyapti-da. Mana bu qo'ling singur mani urdi deyapti. Erini aytyapti.